Assalomu alaykum aziz birodarlar. Alloh kanilar xayrli va barakatli qilsin. Bugun juma, juma yomilar muborak bo'lsin. Elektromobilni olib keldik Andijon mashina bozoriga, ya'ni bu yer bog' shamol hisoblanadi. Mana shu elektromobilni olib keldik. Volkswagen olib kelishni boshladik, aynan shu bozorga. Mana bog' shamol mashina bozori. Qo'qon ayronni yonida bo'lamiz doim. 2018-yil telefonimiz 93 47 67. Murojaat qilishingiz mumkin.